Deya maqtaganim sandaqa do'stim bormi? Singanimda kelmagansan, baring qo'limga zo'rmi? Sirlarimni aytibman, do'stim deb ishonibman. Oldimda do'stim emas, dushman borlik bilaman. Safsata gaplaringni endi manga gapirma va oldimga kelma, dushman deya kuldirma. Do'stim bo'lib turibsan, orqadan pichoq urding. Ha, nima bo'ldi endi? Ko'rganda qo'ling berding. To'g'ri aytishgan ekan, o'zgaga siring berma. Bir ishni boshladingmi, do'st bilan sherik bo'lma. Bir o'ylab ko'r tuzukroq, do'st haqida she'r bormi? Yo bo'lmasa sadoqatli do'st haqida kuy bormi? Aytishardi kafaningni ko'taradigan do'sting. Tiriklay o'ldirdi-ku ishonib yurgan do'stim. Qo'l qo'lning kerak deya terimga to'xtab bosdim. Do'stim topaman deya chopib ketdi-ku do'stim. To'g'ri, do'stlarim ko'p, sadoqati ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, chopadiganlari yo'q emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, og'ir vaziyatdagi emas. Orasida mardlar bor, lekin uncha ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, sadoqati ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, chopadiganlari yo'q emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, og'ir vaziyatdagi emas. Orasida mardlar bor, lekin uncha ko'p emas. Hayotda sendaqalar mana ko'rdim bor ekan. Oldimda salom berib sirimni sotar ekan. Bu gapim hammaga emas, gap egasini topadi. Yaxshilab bir o'ylachi, sizga haqida bo'lmadi. Pul bor joyda do'st bilan kelishuvli bo'lmaydi. Yoshlikda aytgan gaping lekin unutilmaydi. Bizning oramizni hech kim buzib ketolmaydi degan gaping qulog'imdan hali ham ketmaydi. Do'stlarning ham turlari bor, do'st deb bo'lmaydiganlari bor. Har qanday vaziyatda bo'lsa ham to'lab beradiganlari bor. Do'stlarning ham turlari bor, bog'lari bor, qirlari bor. Har xil do'stdan uzoq yur, no'kis baxil turlari bor. Do'stlarning ham turlari bor, darding tushunadiganlari bor. Do'stlarning ham turlari bor, qadr biladiganlari bor. Do'stlarning ham turlari bor, o'zining ko'rigi bor. Distansiya saqlab yur, sendan ko'proq pullari bor, bor. Gaplarimdan birontasi o'ziga xulosa olardi. Gaplarimdan birontasi aybini yashirib qolardi. Gaplarimdan birontasi gapirmay ham ketardi. Do'stlarim ko'p, sadoqatlilari qolardi. Nega sendaqalarga vaqtimni sarfladim? Nega sadoqatli do'stlarimga aytmadim? Negaligini bilmasang yana bir ta'kidlayman. Bunday do'stlardan uzoq yursin deya ta'riflayman. To'g'ri, do'stlarim ko'p, sadoqati ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, chopadiganlari yo'q emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, og'ir vaziyatdagi emas. Orasida mardlar bor, lekin uncha ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, sadoqati ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, chopadiganlari yo'q emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, og'ir vaziyatdagi emas. Orasida mardlar bor, lekin uncha ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, sadoqati ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, chopadiganlari yo'q emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, og'ir vaziyatdagi emas. Orasida mardlar bor, lekin uncha ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, sadoqati ko'p emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, chopadiganlari yo'q emas. To'g'ri, do'stlarim ko'p, og'ir vaziyatdagi emas. Orasida mardlar bor, lekin uncha ko'p emas.